Aka, qizimga sovg'a oldim, qarang. O, qani, qani, qani? Mana. Vau. Yoqarmikan? Zo'r ekan, a? Baxtli bo'linglar. E, tinchlikmi? Ha, bor. Tabriklab kel. Mayli, man ketdim. Hamma og'aynilarimni qizi bor. Agar mani ham qizim bo'lganda baxtli bo'larmidim? Mayli. Ye, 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 ye. O'sha qiz sandan afzal bo'la oladimi, jigar? Ya. Tobutimni faqat san ko'tarasan. Olis hayot yo'llarida hamrohim, yaxshi yomon kunlarimga guvohim, dardu alam istamlardan panohim, chin do'stimdan ayirmagin.